Assalomu alaykum, hurmatli teletomoshabinlar. Hafta mobaynida hududimizda yuz bergan voqea hodisalar tafsilotlari bilan e'tiboringiz markazida haftanoma dasturi, studiyada Yulduz Matyakubova. Urganch tumanidagi 50-sonli o'rta maktabda Milliy gvardiya Xorazm viloyati qo'riqlash boshqarmasi hamda Urganch tuman inspektor-psixologlari va tuman hokimligi bilan hamkorlikda "Men ham harbiy bo'laman" kitobining taqdimoti o'tkazildi. Tadbirda so'z olganlar o'quvchi yoshlarga mazkur kitob ham qiziqarli va dolzarblik. Yoshlarni vatanparvarlik ruhida tarbiyalash uchun ahamiyati, yurtga sadoqat bilan xizmat qilish kabi ezgu g'oyalarga asoslanganligi haqida so'z yuritdi. Tadbirning badiiy qismida o'quvchilar o'zlari tomonidan tayyorlangan sahna ko'rinishlarini namoyish etishdi. Ma'lumot o'rnida shuni aytish joizki, mazkur maktabda yosh gvardiyachilar sinfi faoliyati ham yo'lga qo'yilgan bo'lib, ushbu sinflarda yosh harbiy vatanparvarlik ruhidagi o'quvchilar ta'sir olib kelmoqda. Bu esa o'z navbatida maktabdagi boshqa o'quvchilarning ham o'z vatanini sevadigan barkamol avlod qilib tarbiyalashga xizmat qiladi desak mubolag'a bo'lmaydi. Mana bugun Urganch tumanining 50-sonli umumiy o'rta ta'lim maktabida "Men ham harbiy bo'laman" nomli kitobning taqdimoti bo'lib o'tdi. Mana shu taqdimotda o'quvchilar, ya'ni bu maktabdagi Milliy gvardiya sinflari 7-9 sinflari qatnashib, bir-biridan iqtidorli o'quvchilar, bir-biridan shijoatli o'quvchilar, vatanimiz tarixi, mana shu kitobda keltirilgan ma'lumotlar, ya'ni jonajon vatanimizning 3000 yillik tarixga ega bo'lgan ma'lumotlar aks ettirilgan. Bunda noyob detallar, ya'ni har bir davrga xos bo'lgan har bir sulolaning bayroqlarini tayyorlab, ularning tarixi haqida bizlarga so'zlab berdi. Tadbir esa juda ham yuqori saviyada bo'lib o'tdi. Tadbirning ikkinchi qismida o'quvchilar sportning kamondan otish turi bo'yicha mahorat darslarida ham ishtirok etishdi. Bu kabi tadbirlarning o'tkazilishi yoshlar qalbida yurtga sadoqat va vatanparvarlik tuyg'ularini shakllantirishga xizmat qiladi. Yong'in xavfsizligi oyligi doirasida Xorazm viloyati favqulodda vaziyatlar boshqarmasi tomonidan shaharsozlik faoliyati sohasida iqtisodiyot tarmoqlari va ijtimoiy soha obyektlarida yong'in xavfsizligini ta'minlash maqsadida loyihalash tashkilotlarida ishlab chiqilayotgan obyektlarning loyiha hujjatlarini respublikada harakatda bo'lgan me'yoriy hujjatlar talablari asosida loyihalashtirilishi va qurilish-montaj ishlari jarayonida obyektlarda yong'inga qarshi tadbirlarni bajarilishi o'rganilib, buyurtmachi loyiha va pudratchi tashkilotlarga hamda qurilish sohasida vakolatli organlarga zarur ko'rsatma va tavsiyalar berib borilmoqda. Xususan Yangi bozor, Qo'shko'pir, Shovot hamda Xazarist tumanlaridagi qurilish obyektlarida olib borilgan targ'ibot tadbirlari ham shular jumlasidan bo'lib, unda ishchi xizmatchilarga yong'in keltirib chiqaruvchi holatlar haqida ogohlantirishlar berilib, yong'inlarning oldini olishda amal qilishlari zarur bo'lgan tartib-qoidalar yuzasidan tushuntirishlar berildi. Qolaversa, xavfsizlik qoidalariga ham alohida to'xtalib, ishlash jarayonida ehtiyotkor bo'lishlari so'raldi. Shuni alohida ta'kidlash joiz, viloyat hududida qurilish ishlari olib borilayotgan obyektlarda soha masalalari tomonidan doimiy ravishda yong'in xavfsizligini ta'minlash yuzasidan uchrashuvlar o'tkazib kelinmoqda. Shu bilan birgalikda Yangi bozor tumanida belgilangan reja asosida yong'inga qarshi suv ta'minoti, yerosti suv olgichlar, gidrantlar hamda mavjud suv hovuzlarining kuz-qish mavsumiga tayyorgarlik holatini o'rganish ishlari olib borildi. Mavjud nasos yong'inga qarshi suv manbalarini soz holatga keltirilib, asfalt qoplamalari ostida qolib ketgan gidrantlar topilib, soz holatga keltirilishiga erishildi. Bu kabi tadbirlar Xorazm viloyati bo'ylab barcha shahar va tumanlarda davom ettirilmoqda. Yig'ilish Qoraqalpog'iston Respublikasi Ichki ishlar vaziri, Qoraqalpog'iston Respublikasi Favqulodda vaziyatlar boshqarmasi boshlig'i hamda Beruniy tumani hokimi Ikram Xidirov va sektor rahbarlari ishtirokida bo'lib o'tdi. Yig'ilishda asosan aholi o'rtasida va ishchi xodimlarga is gazdan zaharlanish holatlarining oldini olish, bu borada respublikada bo'layotgan holatlar muhokama qilindi. Keng jamoatchilik o'rtasida targ'ibot tadbirlarini o'tkazish bo'yicha soha vakillariga muhim topshiriqlar berildi. Shuningdek, yo'l harakati qoidalari rioya qilmaslikning natijasida kelib chiqayotgan transport hodisalari va ularning oqibatlari bo'yicha ham muhokamalar bo'lib o'tdi.
Xalq deputatlar Beruniy tuman kengashining bir guruh deputatlari Beruniy tuman Beruniy ovul fuqarolar yig'ini hududidagi 42-sonli umumiy o'rta ta'lim maktabida bo'lib o'quvchilar bilan uchrashdi. Uchrashuv davomida deputatlar yoshlarning sportga bo'lgan qiziqishi, maktabda yaratilgan shart-sharoitlar bilan tanishdilar. Shuningdek, eng chekka hududlarda ham zamonaviy binolarga ega maktablarda ta'lim sifatiga berilayotgan e'tibor yanada yuqori ekanligini ko'rib xursand bo'lishdi va dars jarayonlarini kuzatishdi. Deputatlar maktab ota mahalla zanjirini mustahkamlashda olib borish lozim bo'lgan ishlarga to'xtalib o'tishdi. Uchrashuv yakunida ta'lim maskanida sport va fan sohalari bo'yicha yuqori natijaga erishgan o'quvchi yoshlar deputatlar tomonidan munosib taqdirlandi. Bayroq har bir millatning ramzi hisoblanib qolmay, balki har bir davlatning iftixori, g'ururi sanaladi. O'zbekiston Respublikasi davlat bayrog'i qabul qilingan kun munosabati bilan To'rtko'l tumani maktabgacha va maktab ta'lim bo'limiga qarashli 30-son maktabida boshlang'ich sinf o'quvchilari ishtirokida Xilpirayver bayrog'im nomli bayram tadbiri o'tkazildi. O'quvchilar tayyorlagan bayroq haqidagi she'r va qo'shiqlar, sahna ko'rinishlar kechaga tashrif buyurgan Milliy gvardiya xodimlarida iliq taassurot qoldirdi. Xurlikni ulug'lab, xilpirar mag'rur. O'zbek iftixori, vatan bayrog'i, yashaydi millatlar, do'st inoq masrur. Sajdagoh makondir oltin tuprog'i. Bugungi tadbir bilan, bayram bilan barcha yurtdoshlarimizni samimiy muborakbod etib qolaman va so'zim yakunida bayrog'imiz har doim jahon arenalarida, baland cho'qqilarda xilpiray versin. Ayniqsa sahna peshtoqiga ilingan O'zbekiston Respublikasi davlat bayrog'i barcha tadbir ishtirokchilarida g'urur va iftixor tuyg'usini yanada oshirdi. Manaviga respublikamiz bo'ylab keng nishonlanayotgan O'zbekiston Respublikasi davlat bayrog'ining 33 yilligi munosabati bilan bizning 30-son maktabimizda ham tadbir bo'lib o'tdi. Bu tadbirning o'tkazilishimizdan maqsad aziz bolajonlarimizga davlatimiz bayrog'i, davlatimizning gerbi, davlatimizning madhiyasi qanchalik muqaddas ekanligini bolalar ongiga singdirish, ularni mehr-muhabbat ila tarbiyalash biz aziz ustozlarning vazifamiz va burchimizdir. Ushbu fursatdan foydalanib barcha yurtdoshlarimizni bayrog'imizning 33 yilligi munosabati bilan chin qalbimdan tabriklayman. Ushbu tadbir o'quvchilarning ma'naviyatini yuksaltirish, yosh avlodda vatanga muhabbat, yurtga sadoqat tuyg'ularini chuqur singdirish hamda davlat ramzlariga bo'lgan hurmatini oshirishga xizmat qiladi. Qadimdan yurtimiz davlatchiligida bayroq ajdodlarimiz uchun ozodlik, kuch-qudrat, jasorat, g'alaba timsoli bo'lgan. Sohibqiron Amir Temur saltanatida ham bayroq davlat tug'i, adolat, buyuk kuch-qudrat ramzi hisoblangan. Jangu jadallarda yuksak mardlik va jasorat belgisi sifatida eng kuchli bahodirlarga hadya qilingan. Yurtimizda har yili davlat ramzi qabul qilingan kunga bag'ishlab tadbirlar o'tkaziladi. Shunday tadbirlardan biri Beruniy tumanida ham bo'lib o'tdi. Kechada tuman hokimligi mas'ullari, sektor rahbarlari, deputatlar ishtirok etdi. Shuningdek, tadbirda sport yo'nalishida yuqori natijaga erishgan bir guruh yoshlar va ularning murabbiylari munosib taqdirlandi. O'zbekiston Respublikasi bayrog'i qabul qilingan kun bilan hamma yurtdoshlarimni tabriklayman chin qalbimdan. O'qish va ishlariga omad tilayman. Bizning yaqinda bo'lib o'tgan Respublika Qoraqalpog'iston 5 tashabbus olimpiadasida bizning 27-sonli futbol jamoamiz faxrli birinchi o'rinni egalladi va biz kelajakda Osiyo va Olimpiada o'yinlariga chiqib O'zbekiston Respublikasi bayrog'ini ko'plarga ko'tarishga va'da beramiz. Shuningdek, madaniyat xodimlari tomonidan tashkil qilingan konsert dasturi bilan tadbir o'z nihoyasiga yetdi. To'rtko'l tumanida bo'lib o'tgan yarmarkada yoshlar o'zlarini qiziqtirgan kasb va mutaxassisligi bo'yicha ish izlab, 10 nafardan ortiq yoshlar To'rtko'l tuman prokurori 2 sektor rahbari tomonidan ish bilan band bo'lishga erishdilar. Shuningdek, yarmarka mehmonlari o'z tajriba va bilimlari bilan o'rtoqlashdilar. Shuningdek, talabalarni kasbiy o'sishga intilish va zamonaviy biznesda muvaffaqiyatli martaba uchun zarur bo'lgan ko'nikmalarini rivojlantirishga ilhomlantirdilar. Bo'sh ish o'rinlari yarmarkasida hunarmandlar ko'rgazmasi ham tashkil qilinib, qo'l mehnati buyumlari namoyish etildi.
To'rtko'l tumanidagi yoshlarning bo'sh vaqtlarini mazmunli o'tkazish maqsadida tashkil qilingan tadbirni Qoraqalpog'iston Respublikasi Jo'qorg'i Kengesi deputati, Respublika Ma'naviyat va Ma'rifat Markazi To'rtko'l tuman bo'linmasi rahbari Jonibek Settiyev ochib berdi. Shuningdek, tadbirda 7 nafar yoshga 2 sektor rahbari tashabbusi bilan homiylar hisobidan to'lov kontrakt summasining bir qismini qoplab beruvchi va 1 nafar yoshga tikuv mashinasini vaucherlari topshirildi. Madaniyat bo'limi xonandalarining shov-kuyi va qo'shiqlardan iborat konsert dasturi yoshlarning maroqli dam olishiga zamin yaratdi. 33 yildir xilpirab turgan bayrog'imizni sharaflab To'rtko'l tumanidagi 3-chi sonli umumiy o'rta ta'lim maktabida tadbir tashkil qilindi. An'anaga ko'ra davlat madhiyasi bilan boshlangan xilpirayver bayrog'i mavzusidagi tadbir davomida maktabning yuqori sinf o'quvchilari davlat ramzlarining mohiyati, o'tmish, bugun va kelajagimizning yorqin timsoli bo'lgan davlat bayrog'i, davlatchilik tarixi, O'zbekiston Respublikasi davlat bayrog'ining qabul qilinishi, mamlakatimiz qonunchiligida davlat ramzlariga ehtirom ko'rsatish masallar yuzasidan fikr-mulohazalar bildirdilar. Shuningdek, tadbirda ulug' bobolarimiz Amir Temur, Jaloliddin Manguberdi kabi mard jasur ajdodlarimizning davlat bayroqlari va ularga bo'lgan hurmat-e'tibori haqida ma'lumotlar aytildi va she'ru qo'shiqlar ijro qilindi. Yaxshidan bog' qoladi deydi dono xalqimiz. Ayniqsa mevali daraxt egish, uni parvarishlashning ham o'ziga yarasha mashaqqati bor. Beruniylik bog'bonlarning bu borada o'ziga xos tajriba yo'li bor desak, haqiqatni aytgan bo'lamiz. Bugungi kunga kelib 4 gektar maydonda bog' yaratish ishlari olib borilgan. 2024 yil kuzda Beruniy tumanida yangidan 25 gektar intensiv bog' qilish rejalashtirildi. 2024 yil kuzini Shundan bugungi kunga hozir 4,5 gektar ekib bo'lindi. Xudo xolasa 1 dekabrgacha rejalarimizni bajaramiz. Mana Jumabayev Akbar bog'dorchilik fermer xo'jaligida hozir ekib o'tiramiz. 1,2 gektar u namunaviy intensiv bog' qilib ekilib o'tir. 4×4 sxemada shaftoli yangi yaxshi shaftoli sortlari, shaftoli navi. Endi shu Davronbek mana yerning egasi shunga yaxshilik bilan boshladik, o'ngidan bo'laversin. Yana xudo xolasa bu o'tgan yili buzildi. 23 yil kuzda rekonstruksiya qilindi. Yaroqsiz bog' holatiga kelib qo'ydi. Olma bog' edi bu. Yaroqsiz bog' holatiga kelib qoldi. Shundan keyin komissiya bilan o'rganib chiqib, buzilib, qaytadan yana intensiv bog' qilishga rejalashtirib qo'yildi. Mana endi rejalarimizni ustiga chiqyotirmiz. Beruniy tumanining O'rozboy Jumaniyozov mahalla fuqarolar yig'indagi Jumaboyev Akbar bog'dorchilik fermer xo'jaligida 1 gektar yerga Farg'ona viloyatidan sara mevali ko'chatlar olib kelingan bo'lib, yangidan namunaviy intensiv bog' yaratmoqda. 1 gektar maydonga 600 tup mevali nihollar ekildi. Mana xudo xolasa mana mevachilik boshladik. Yangidan bog' yaratyotirmiz. Bog'dan shu Farg'ona viloyatidan Әп келіп, сертификаты білән, ұла қаласа, көчетлеріміз яқшы, яңгы-яңгы сорта бөлінелерден. Яқшы болсын деп, халқымызға мүйелчілік етіп атырмыз. Бағдарчылық 1 гектар бағы екіп атырмыз, интенсив. 600 дана үштігі әп келдік. Ұла қаласа, кейінгіл, яңгыдан енетам, өзгәттіршкіш ниетлеріміз бар. Bog' yaratish va kelajakda undan foydalanishni chet elga mevalarni eksport qilishni maqsad qilgan bog'bonlarning amaliy harakatlari albatta o'z natijasini beradi. Taqdimot kechasiga Yangiariq tumanida yetishib chiqqan sevimli yozuvchi Bayram G'aipov, Jumanazar Yusupov, O'zbekiston yozuvchilar uyushmasi a'zosi Shoira Shams, Yangiariq ovozi gazetasi muharriri, jurnalist Hilola G'apporova va bir qancha ijodkorlar va yosh qalamkashlar tashrif buyurishdi. Taqdimot kechasini Yangiariq tumani axborot kutubxona markazi direktori Manzura Yusupova ochib berdi. Ijodiy uchrashuv davomida kutubxona xodimlari tomonidan kitob taqdimoti va Makar qissasidan sahna ko'rinishi namoyish etildi. Taqdimot kechasida kitobxon o'quvchi yoshlar tomonidan she'r va raqslar, madaniyat markazi san'atkorlari tomonidan kuy-qo'shiqlar ijro etildi.
Yaqindagina start berilgan Yashil makon umumilliy loyihasining kuzgi mavsumi doirasida 4 ta tumanda shu kungacha 150 mingdan ortiq ko'chatlar ekildi. Ushbu oyda tumandagi har tashkilot, ta'lim-tarbiya muassasasi xodimlari, mahalla va ovulda yashovchi hamyurtlarimiz faol ishtirok etmoqda. Loyiha doirasida qishning sovuq, yozning issiq kunlariga chidamli bo'lgan daraxt ko'chatlar ekilishiga alohida e'tibor qaratilmoqda. Tumandagi Yashnobod mahallasida ham ushbu mavsumda manzarali va mevali ko'chat ekish ishlari jadallik bilan olib borilmoqda. O'tgan kunlar davomida mahalla hududidagi yangi ekilgan ko'chatlar soni oshib, yangi bog'lar barpo etilmoqda. 2024-2026 yillarda O'zbekiston Respublikasining ijtimoiy va ishlab chiqarish infratuzilmasini rivojlantirish chora-tadbirlari to'g'risidagi PK 404 sonli qarori asosida O'zbekiston mahalla fuqarolar yig'indagi 63 son maktabga davlat hisobidan 2 milliard 783 million so'm pul ajratilib, rekonstruksiya hisobidan 240 o'rinli qo'shimcha o'quv binosi pudratchi binokor mas'uliyati cheklangan jamiyat tomonidan qurib bitkazildi. Bugungi kunda binoga to'liq yangidan o'quv mebellari keltirilmoqda. Tez kunda bino foydalanishga topshiriladi. Natijada bolajonlar yangi binoda keng va yorug' sinfxonalarda o'qishni davom ettirish imkoniyatiga ega bo'ladilar. Joriy yil 1-2 noyabr kunlari Toshkent shahrida mental arifmetika bo'yicha xalqaro ko'lamdagi olimpiada o'tkazildi. Bu musobaqada Turkiya, Rossiya, Qirg'iziston, Ozarbayjon va O'zbekistonning bir qancha viloyatlaridan 250 nafarga yaqin o'quvchilar qatnashdilar. Mazkur olimpiyadada To'rtko'l tumanidagi asl smartu maktabining 7 nafar o'quvchilari esa Qoraqalpog'iston Respublikasi nomidan munosib ishtirok etishdi. Mana bizlarning O'zbekistonimizda shunday bir yaxshi kunlar bo'layotir. Bunun sebebi geleceğimiz bo'lgan o'g'il qizlarımız. Bizlarning mustaqil O'zbekistonimizda shunday sharoitlar, yaxshi sharoitlar yaratilgan geleceğimiz avlodlarimiz uchun. Yana yaqinda O'zbekistonda Osiyo bo'yicha sovrinlarga qatnashdilar. Shu yerda sovrinda o'yinda birinchilikni olib bizlarning farzandlarimiz keldilar. Mana bugun shu farzandlarning quvonch mashinasida shu xususiy maktabga yig'ilgan ekanmiz. Men shu prezidentimizga kattalar rahmat aytaman. Shunday ishi tadbirli ishlarni olib borishda barcha hokim va hokimalarimizga, prezidentimizga kuch quvvat tilayman. Mustaqil go'zal O'zbekistonimiz tinch bo'lsin. Doimo shunday yaxshi kunlar ko'p bo'lsin. Musobaqada qatnashgan 7 nafar o'quvchidan 3 nafari 2-chi o'rinni va 4 nafari faxrli 1-chi o'rinni egallab, super chempionlikka sazovor bo'lishdi. G'oliblarni taqdirlash uchun tashkil qilingan tadbirda tuman hokimi o'rinbosari ishtirok qildi va barcha o'quvchi yoshlarning kelgusidagi o'qishlarida omadlar tiladi. Shundan keyin o'quvchilarga tantanali ravishda sertifikat va esdalik sovg'alar topshirildi. Xalqaro bag'ri kenglik haftaligi munosabati bilan To'rtko'l tumanidagi 3-son bolalar musiqa va san'at maktabida ma'naviy ma'rifiy tadbir bo'lib o'tdi. Tadbirni Qoraqalpog'iston Respublikasi Jo'qorg'i Kengesi deputati, Respublika Ma'naviyat va Ma'rifat markazi To'rtko'l tuman bo'linmasi rahbari Jonibek Settiyev ochib berdi. Shundan keyin so'zga chiqqan turli millat vakillari bir osmon ostida do'st va birodar bo'lib yashayotgan xalqlar hamjihatligining yutuqlarini aytib o'tdilar hamda barchani Xalqaro bag'ri kenglik kuni bilan qutladilar. Tadbir davomida tuman madaniyat bo'limi xushovoz xonasi lari tomonidan turli millat vakillarining kuy qo'shiqlari ijro qilindi. Tadbirda mehmonlar bolalar musiqa va san'at maktabining iqtidorli yoshlari tomonidan yaratilgan san'at asarlari ko'rgazmasi hamda axborot kutubxona markazining kitob fondidagi nodir asarlar namunalari bilan tanishdilar. O'quv mashg'ulotini Beruniy tumani maktabgacha va maktab ta'limi bo'limi, bolalarni ijtimoiy psixologik qo'llab-quvvatlash va inklyuziv ta'lim bo'limi psixolog metodisti ochib berdi va voyaga yetmaganlarda addiktiv xulq-atvor diagnostikasi, profilaktikasi va korreksiya va voyaga yetmaganlarda agressiv, tajovuzkor xulq-atvor korreksiyasi va profilaktikasi mavzusida tushunchalar berib o'tdi. O'quv mashg'ulotida trener, psixologlar 7-chi maktab psixologi Kulmanova Janar Xidirbayevna va 71-chi maktab psixologi Matkarimova Gullola Zulayevnalar tomonidan addiktiv va agressiv xulq-atvorli o'quvchilar bilan ish olib borish yuzasidan psixologik treninglar tashkil qilindi. O'quv mashg'ulot davomida Beruniy tumani maktabgacha va maktab ta'limi bo'limi, bolalarni ijtimoiy psixologik qo'llab-quvvatlash va inklyuziv ta'lim bo'limi psixolog metodisti tomonidan noyabr oyi ish rejasida belgilangan vazifalar ijrosini ta'minlash, zo'ravonlikdan xoli maktab oyligini o'tkazish hamda umumiy o'rta ta'lim muassasalarida zo'ravonlikka qarshi 16 kun kampaniyasi doirasida o'tkaziladigan biz zo'ravonlikka qarshimiz tadbirini
seminarlarini o'tkazish bo'yicha uslubiy tavsiyalar berildi. Seminar treningda ota-ona va bola munosabatlari mavzularida suhbat o'tkazildi. So'rovnomalar, rolli o'yinlar tashkil qilindi. Maktab psixologlari ishtirokida shodlik kollaji mashqi o'tkazildi. Oilada va o'quvchilar jamoalarida zo'ravonlikning oldini olish, oila va maktab o'rtasida bolalarni himoya qilish bo'yicha hamkorlikni yaxshilash uchun davra suhbati tashkil qilindi. 7-chi maktab psixologi tomonidan oiladagi zo'ravonlik, o'quvchilar o'rtasida zo'ravonlikning oldini olish, ularda o'zini shaxs sifatida hurmat qilish va atrofdagi odamlarni hurmat qilish asosida faol hayotiy pozitsiyani shakllantirish bo'yicha trening mashg'uloti tashkil qilinib, trening ishtirokchilariga, o'zlariga va farzandlariga quvonch keltiradigan narsalardan, voqea va hodisalardan kollaj yaratishni so'radi. Har bir ishtirokchi o'z farzandining yoqtiradigan narsalari haqida yozib berishdi va o'qib eshittirishdi. Tadbir ko'tarinki ruhda o'tkazildi. Jamiyatimizda sog'lom turmush tarzini shakllantirish, aholining, ayniqsa yosh avlodning jismoniy tarbiya va ommaviy sport bilan muntazam shug'ullanishi uchun zamon talablariga mos shart-sharoitlar yaratish, sport musobaqalari orqali yoshlarda o'z irodasi, kuchi va imkoniyatlariga bo'lgan ishonchni mustahkamlash, mardlik va vatanparvarlik, ona vatanga sadoqat tuyg'ularini kamol toptirish, shuningdek yoshlar orasidan iqtidorli sportchilarni saralab olish ishlarini tizimli tashkillashtirish hamda jismoniy tarbiya va ommaviy sportni yanada rivojlantirishga yo'naltirilgan keng ko'lamli ishlar amalga oshirilmoqda. Kuni kecha ommaviy axborot vositalari vakillari tashabbusi bilan To'rtko'l tumanidagi Toshkent gumanitar fanlar universiteti hamda Toshkent davlat iqtisodiyot universiteti To'rtko'l fakulteti talaba yoshlari bilan birgalikda sog'lom hayot uchun 5000 qadam aksiyasi o'tkazildi. Bu aksiyada talaba yoshlar faol qatnashdilar. Akademik Vosit Vohidov nomidagi Respublika ixtisoslashtirilgan jarrohlik ilmiy amaliyot tibbiyot markazi direktori professor, tibbiyot fanlari doktori Ismoilov Said Murod Ibragimovich boshchiligidagi malakali tibbiyot xodimlari To'rtko'l tumanidagi yurak nuqsonlari bor bo'lgan bemorlarni tibbiy ko'rikdan o'tkazishdi. Markazning malakali soha mas'ullari 42 nafar bolalarni tibbiy ko'rikdan o'tkazdilar hamda bepul jarrohlik amaliyoti o'tkazish maqsadida yo'llanmalar berdilar. Eng asosiy nuqtasi bizning ishimizda prezidentimiz aytgandek birlamchi tizimda profilaktik ishlarni kuchaytirishimiz kerak. Shu birlamchi bo'g'inga ahamiyatimizni kuchaytirsak, keng qamrov bilan barcha poliklinikalarda amaliyotlarni, diagnostika amaliyotlarini, yuqori texnologiya amaliyotlarini ular bilan birga ishlasak, men o'ylaymanki, kasalliklarni oldini olgan bo'lamiz va shu orqali xalqimizni roziligini olgan bo'lamiz. Yana bir asosiy bizning maqsadimiz bu hozirgi kunda yuqori texnologiyali amaliyotlarni barcha turlarini markaz filiallarida emas, tumanlarda tatbiq qilib, diagnostika amaliyotlarini kuchaytirsak, aholi markazlarga, viloyat markazlariga, poytaxtga borishga hojat qolmaydi. 2025 yilda faqat tuman, faqat shaharlar bo'lish kerak. Shu tumanlarimizda yuqori texnologiyali amaliyotlarni, ularni diagnostikasini tatbiq qiladigan bo'lsak, aholi bizdan rozi bo'ladi va shu orqali biz mahalliy shifokorlarimizga o'zimizni tajribamizni yetkazishimiz kerak. Masterclass orqali, leksiya orqali, seminar orqali bularni o'rgatib, kasalliklarni oldini olish, ularni profilaktikasi bilan shug'ullanishimiz kerak. Shuningdek, malakali tibbiyot xodimlari tuman tibbiyot birlashmasidagi jarrohlik bo'limi va diagnostika bo'limidagi tayyorgarlik holatlari bilan tanishdilar. Professional armiyani barpo etishda eng avvalo uning saflarida turgan mard o'g'lonlarning kasbiy malakasini yuksaltirish, zamon bilan hamnafas bo'lishini ta'minlash, so'nggi rusumdagi harbiy texnika va qurol asbohlar bilan butlash, xizmat qilish va yashash uchun qulay shart-sharoitlarni yaratishga katta e'tibor qaratilayotgani bois bugun armiyamiz xalqaro reytingda Markaziy Osiyoda yetakchilikni qo'ldan boy bermay kelmoqda. Mudofa vazirligi quruqlikdagi qo'shinlar havo hujumidan mudofa bo'linmalari o'rtasida "Men g'olib" shiori ostida armiya o'yinlari doirasida o'tkazilgan yengil g'or
zenit raketa guruhi hamda yengil g'or zenit artilleriya guruhi ko'rik tanlovlari o'z nihoyasiga yetdi. 5 kun davom etgan ushbu musobaqalarda G'arbiy okruglar va Chirchiq oliy tan qo'mondonlik muhandislik bilim yurti jamoalari o'zaro bellashishdi. Mudofa vazirligi qo'shinlarida quruqlikdagi qo'shinlar havo hujumidan mudofa mutaxassisligiga ega harbiy xizmatchilar hamda shu yo'nalishda tahsil olayotgan kursantlar o'rtasidagi tanlovda ishtirokchilar 7 shart bo'yicha bellashishdi. Yakuniy natijalarga ko'ra yengil g'or zenit raketa guruhi ko'rik tanlovida 3-chi o'rin Chirchiq oliy tan qo'mondonlik muhandislik bilim yurti jamoasiga nasib etdi. 2-chi o'rinni Janubiy operatsion qo'mondonligi egallagan bo'lsa, 1-chi o'ringa Shimoli-g'arbiy harbiy okrug vakillari sazovor bo'ldi. Yengil g'or zenit artilleriya guruhi tanlovida esa markaziy hamda Toshkent harbiy okruglari 3-chi va 2-chi o'rinni qo'lga kiritgan bo'lsa, mezbon jamoa mutlaq g'olibga aylandi. Mamlakatimizda tibbiyot sohasiga munosib hissa qo'shayotgan va bu yo'lda bor bilim va tajribasini shogirdlarga o'rgatayotgan insonlarning dardiga darmon bo'layotgan shifokorlar bugun hurmat va e'zozda. Beruniy tumanida yana bir fidoi soha xodimlariga kasb bayrami o'tkazildi. Hozirgi kunda mana O'zbekiston Respublikasidagi shu tibbiyot xodimlarini bo'yatirgan ko'pchilik bu yangi nimalar, qo'shimchalar, yangi sharoitlarning yaratilishi bu prezidentimizga katta rahmat. Mana shu nidan foydalangan holda mana keyingi nilarda biz o'zimizga jo'shqin bo'lib mana shu xalqimizga xizmat qilishga tayyormiz. Beruniy tumani tibbiyot birlashmasining bir guruh shifokorlar kasb bayrami munosabati bilan taqdirlandi. Unda Beruniy tumani hokimi Ikrom Xidirov ishtirok etib, bayram munosabati bilan ezgu tilaklarni soha vakillariga yo'lladi. Qoraqalpog'iston Respublikasi Jo'qorg'i Kengasi raisi tomonidan vatan fidoisi ko'krak nishoni bilan taqdirlandim. Bu mukofotni men bir o'zimniki emas, balki butun jamoamiz shifokorlarniki deb o'ylayman. Chunki har bitta shifokor fidoi degan nomga loyiq. Hozir tuman tibbiyot birlashmamizda bemorlarni tekshirish, ularni tashxislash, zamonaviy davolash uchun barcha shart-sharoitlar yetarli deb o'ylayman. Oldinlari bemorlar oddiygina tekshirish o'tkazish maqsadida respublika markazlariga yo'l olar edilar. Hozir o'zimizda sharoitlar yaratilgan, kerak bo'lsa murakkab operatsiyalarni ham markazdan shifokorlarni o'zlari kelib, shifokorlar yordamida o'zlarimizning ham shifokorlarimiz ishtirokida murakkab operatsiyalarni, shu jumladan buyrak ko'chirish operatsiyalarini bajarib kelmoqdalar. Sanitariya epidemiologiya osoyishtalik va jamoat salomatligi bo'limidan Baxtiyor Matyakubov sog'liqni saqlash alochisi, Go'zal Matkarimova vatan fidoisi ko'krak nishoni bilan bir guruh shifokorlar esa faxriy yorliq va tashakkurnomalar bilan taqdirlandilar. Tadbir so'ngida madaniyat xodimlari tomonidan kuy va qo'shiqlar ijro etildi. Bugun aholi salomatligini mustahkamlash borasida natijali ishlar olib borilmoqda. Barchamizga ma'lumki, noyabr oyining 2-chi yakshanbasi har yili tibbiyot xodimlari kuni bayrami sifatida keng nishonlanadi. To'rtko'l tumanida ham shunday sharafli va mas'uliyatli kasb egalarining bayramini o'tkazish tashkillashtirildi. Tibbiyot birlashmasi faollari zalida yig'ilgan soha vakillari tuman hokimi Rustam Shamuratov boshchiligida barcha sektor rahbarlari qizg'in kutladilar. Tibbiyot xodimlarining kasb bayrami bilan barcha tibbiyot xodimlarini tabriklayman. Sharafli va mashaqqatli ishlarida zafarlar tilayman. Bayram tadbiri davomida sog'liqni saqlash sohasidagi fidokorona mehnatlari uchun bir guruh tibbiyot xodimlari, tibbiyot vazirligi, tuman hokimligi va tibbiyot birlashmasining faxriy yorlig'i hamda qimmatbaho sovg'alari bilan taqdirlandilar. Bayram so'ngida tibbiyot xodimlariga konsert dasturi tashkillashtirilib, madaniyat bo'limi xushovoz xonandalari tomonidan sho'x kuy va qo'shiqlar ijro etildi. To'rtko'l tumanidagi Mashal mahalla fuqarolar yig'ini hududidagi Laylo Baltali bog'dorchilik fermer xo'jaligida jami 11 gektar yer maydoni mavjud bo'lib, shundan 0.10 gektarga 90 bosta ekinlari, 7 gektar maydoniga esa kuzgi bug'doy ekilgan. Shuningdek, bu yerda o'tkazilgan seminar davomida ishtirokchilarga bog' oralaridan unumli foydalanish, 90 bosta ekinlarning foydasi to'g'risida tushuntirishlar berildi. Shuningdek, tumanning Nurli yo'l mahallasida yashovchi Guljamol Saburova ham o'z tomorqasidan unumli foydalanib kelayotgan
insonlardan biri. U o'zining 10 sotix yer maydonining 5-6 sotix qismiga har yili piyoz, ukrop, ismaloq kabi ko'katlarni ekib, yerdan 3-4 marta hosil oladi. Qolgan qismiga esa pomidor, bodring, bulg'or, qalampir kabi sabzavotlar ekib olishadi. Xonadon egalari bugungi kunda ham kuzgi ishlarni olib bormoqdalar. Yer bilan tillashib kelayotgan Nurli yo'l mahallasining yana bir mehnatkash namunali oilasi Guliston Jumaniyozovaning xonadonidir. U tomorqa yeriga o'rnatilgan issiqxonani 3-4 yildan buyon boshqarib kelayotgan xonadon egalaridan hisoblanadi. Bu yil ham issiqxonadan 3 marta hosil olishdi. Qo'shinlarni bir joydan ikkinchi joyga temir yo'l orqali ko'chirishni tashkil etish, ularning tezkorligi va yuksak jangovar shayligini ta'minlab, olis masofalarni yaqin qilishga, qisqa fursatlarda qo'shinlarni bir joydan ikkinchi joyga ko'chirishga xizmat qiladi. Nukus temir yo'l bekati shaxobchasi va aeroporti harbiy harakatlar tarkibiy bo'limi tomonidan shimoli-g'arbiy harbiy okrugida joylashgan harbiy qismlar shaxsiy tarkibi hamda Mudofaa vazirligiga qarashli Jaloliddin Manguberdi nomidagi harbiy akademik litsey o'quvchilari uchun Nukus umumqo'shin poligoni va Urganch temir yo'l vokzalida harbiy texnika va harbiy yuklarni temir yo'l harakatchan tarkibi, ya'ni vagonlarga yuklash, tushirish hamda qotirish bo'yicha amaliy ko'rgazmali mashg'ulotlar o'tkazildi. Mashg'ulotlarda harbiy texnika va yuklarni tashish jarayonida tayinlanadigan qorovul shaxsiy tarkibining majburiyatlari, turli xil vaziyatlardagi harakatlari va alohida xizmat o'tashning boshqa ahamiyatli jihatlari namuna sifatida ko'rsatib o'tildi. Tadbirda O'zbekiston temir yo'llari aksiyadorlik jamiyati xodimlari ishtirok etib, yo'l hujjatlarini to'ldirish hamda temir yo'l stansiyalari to'xtash tartibi haqida ma'lumot berishdi. Ko'rgazmali tarzda o'tilgan mashg'ulotlar doirasida zirhli va avtomobil texnikalarini platformalar orqali vagonlarga yuklash, tushirish, ular siljib ketishining oldini olish maqsadida belgilangan tartibda mahkamlash, texnikalarni tashishdan niqoblash va qo'riqlovini tashkil etish kabi masalalar namoyish etildi. Mashg'ulotning amaliy tadbirlarini harbiy xizmatchilar shaxsan o'zlari bajarib, o'zlaridagi ko'nikmalarni yanada mustahkamlash imkoniyatiga ega bo'ldilar. Haftanoma dastur orqali sizlarga yetkazmoqchi bo'lgan xabar va lavhalarimiz shulardan iborat edi. Keyingi dasturlarimizda ko'rishguncha xayr, salomat bo'ling.